Avvalambor şunu aytib o'tish kerakki, qo'shni Afg'oniston biz uchun juda muhim strategik nuqtai nazardan O'zbekistonda bu davlatda siyosiy, iqtisodiy manfaatlari bor. Bundan tashqari xavfsizlik nuqtai nazardan biz juda katta e'tibor beramiz bu davlatga, bu davlatda tinchlik o'rnatishga, barqarorlik va yaxshi qo'shnichilik aloqalarini qurishga. Hozir biz juda katta bir anjuman arafatida ertaga katta konferensiya ochiladi Afg'oniston masalasiga bag'ishlangan. Lekin bu konferensiya boshqa undan oldin o'tkazilgan uchrashuvlarga, anjumanlarga katta farq qiladi. Lekin shuni aytib o'tish kerakki, Afg'oniston muammosi albatta juda muhim masala. Alohida chetda turgan muammo emas. Oxirgi 4-5 yil mobaynida prezidentimiz yangi mintaqaviy siyosatni strategiyasini tayyorlab berdilar. Bu strategiya bir necha asosiy yo'nalishlardan iborat. Birinchisi albatta o'zimizning mintaqamiz, Markaziy Osiyo mintaqamiz. Maqsad bu yerda tinchlik, barqarorlik o'rnatish, yaxshi qo'shnichilik qurish va har tomonlama hamkorlikni rivojlantirish. Ikkinchi yo'nalish bu Markaziy va Janubiy Osiyo. Bitta asosiy masala mana shu bog'liqlikni kuchaytirish. Uchinchi masala bu Afg'oniston masalasi. Hamma yo'nalishlar bir-biriga bog'liq va O'zbekistonni mintaqaviy siyosatini uzoq muddatli strategiyasini yaratadi. Mana shu strategiyada Afg'onistonni o'ziga yarasha juda muhim joyi bor. Shuning uchun biz Afg'onistonga juda katta e'tibor berib, mana siz aytgandek uchinchi mana shunaqa katta konferensiyani o'tkazyapmiz. Natijalari to'g'risida ko'p gapirganmiz va to'liq informatsiya ma'lumot berganmiz, lekin oxirgi paytda juda muhim o'zgarishlar bo'ldi. Mana mashhurlarni ustida qisqagina to'xtab o'tmoqchi edim. Birinchidan o'zimizni mintaqamizda Markaziy Osiyoni olsak, bizning muhtaram prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotini bosh assambleyasida juda muhim tashabbus bilan chiqdilar. Bu doimiy ravishda mana shu siyosiy maslahat uchrashuvlarini oliy darajada o'tkazish. Biz erishgan natijalar shundan iboratki, mana shu oxirgi yillar mobaynida ko'p yig'ilib qolgan og'ir, nozik muammolar hal bo'ldi. Birinchidan bu chegara masalasiga tegishli suv masalalari, xavfsizlik masalalari, gumanitar masalalari, lekin eng muhim natijasi shundan iboratki, Markaziy Osiyo rahbarlari orasida o'zaro ishonch yanada kuchaydi. Bu juda muhim kelajakda yangi aloqalarni qurishda. Ikkinchi juda muhim natija mana yaqinda Chalpon Atada Markaziy Osiyo davlatlarining rahbarlarining sammiti o'tdi. Bu 4-chi sammit. Ya'ni biz shuni aytishimiz mumkinki, bu uchrashuvlar doimiy ravishga tushyapti. 25 yil mobaynida hech qachon bunaqa uchrashuvlar bo'lmagan. Ikkinchi yo'nalish bu Markaziy va Janubiy Osiyo. Endi bu yerda ham haligi mana konferensiyalar o'tkazdik, xalqaro hamjamiyatni qo'llab-quvvatlagan natijasi shundan iborat bo'ldiki, 11 iyulda shu yil Birlashgan Millatlar Tashkilotini bosh assambleyasida maxsus rezolyutsiya qabul qilindi. Maxsus rezolyutsiya hech kim qarshi chiqqani yo'q, mana shu hamma bosh assambleyaning a'zolari qo'llab-quvvatladi. Va bu rezolyutsiya qabul qilindi. Bu nima degani? Bu ya'ni mana shu xalqaro hamjamiyat muhtaram prezidentimizni tashabbuslarini to'liq qo'llab-quvvatladi desak bo'ladi. Uchinchisi endi Afg'oniston. Afg'oniston aytib o'tganimdek biz uchun juda muhim davlat va asosiy bizning yutug'imiz xalqaro hamjamiyatning yutug'i prezidentimizning siyosatlariga tufayli shundan iboratki, siyosiy jarayonni O'zbekiston boshlab berdi. Ana shundan keyin tinchlik o'rnatish, Amerika va Taliban orasida shartnoma imzolash, mana shu natijalarga keldik va mana shu yutuqlarga erishdik. Aytib o'tganimizdek, Afg'oniston masalasi haqiqatan ham bu alohida turgan muammo emas. Biz bu masalani muhokama qilmoqchi bo'lsak, albatta o'zimizning strategiyamiz bilan barchambas bog'liq holda muhokama qilishimiz kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, prezidentimiz Chalpon Atada bo'lgan sammitda hozirgi dunyoda oldindan aytib bo'lmaydigan oqibatga olib keladigan tez o'zgarishlar ro'y beryapti. Bu nima degani? Ya'ni mana shu jarayonlarni bashorat qilish juda qiyin.
Köpünce mintakalarda yangi nizolar chiqyapti qarama-qarshilik. Shu holatda, shu vaziyatda biz albatta o'zimizni yaxshi qo'shnichilik aloqalarimizga, qo'shni davlatlar bilan katta e'tibor berishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan prezidentimizning Markaziy Osiyoning kelajagiga tegishli tashabbuslari juda katta ahamiyat kasb etadi. Bugungi Toshkentdagi konferensiyaning farqi shundan iboratki, oldingi 40 yil, 30 yil mobaynida o'tkazilgan uchrashuvlar, konferensiyalarda kun tartibida faqat urushni to'xtatish masalasi ko'tarilardi. Bugungi kun tartibini solishtirib ko'rsangiz, Toshkentda qanday masalalar ko'tarildi? Albatta, xavfsizlikni ta'minlash bu masala doim hozircha turibdi. Asosiy e'tibor shunga beriladiki, birinchidan taraqqiyot, rivojlanish, yirik-yirik infratuzilma loyihalarini amalga oshirish, gumanitar aloqalarni rivojlantirish. Ya'ni Afg'oniston tarixida qandaydir yangi bosqich boshlanyapti. Bu yangi Afg'oniston qurilishida birinchi qadam O'zbekistonda tashlanadi. Bu biz uchun juda katta yutuq. Konferensiyada ko'tariladigan mavzular juda muhim, o'ziga yarasha tarixiy uchrashuv bo'ladi deb niyat qilamiz. Toshkentdagi konferensiyaga 200 dan ortiq ishtirokchilar kelyapti. 20 dan ortiq davlatlar, 15 ta xalqaro yirik tashkilotlar vakillari, Afg'onistonga katta-katta davlatlarda maxsus vakillari, hammasi jurnalistlar va nodavlat tashkilotlar hammasi ishtirok etadi. Juda katta nufuzli Talibonni delegatsiyasi keldi. Bu Tashqi ishlar vazirligining vazifasini bajaruvchi janob Muttaki boshlig'ida. Amerika Qo'shma Shtatlaridan birinchi marta Moliya vazirligining mo'uni keldi va maxsus go'z departamenti vakili keldi. Bularda ikki tomonlama uchrashuvlari bo'ladi. Ya'ni birinchi marta shunaqa rasmiy delegatsiyalar Toshkentda uchrashyapti. Endi Toshkentda O'zbekiston tarixida shunaqa an'analar bor. O'z paytida Pokiston, Hindiston, boshqa davlatlar hammasi kelib yetti yarashib, shunaqa tarixda ajoyib voqealar bo'lgan. O'ylaymizki, agar mana shu uchrashuvlar samarali o'tsa, haqiqatan o'sha muzlatib qo'ygan hali aktivlarini hozirgi hukumatni tan olishga bu ham qandaydir bir ijobiy qadam bo'ladi. Ayniqsa mana shu infratuzilma loyihalarini amalga oshirish. Hozir mana kun tartibida juda bir muhim bir necha shunaqa loyihalar bor. Bularning orasida temir yo'l loyihasi, Markaziy Osiyo, masalan Termiz, Mazar-i Sharif, Qobul, Peshavar. Bunga qiziqish juda katta hozir va bu masala to'g'risida Birlashgan Millatlar Tashkilotida ham juda ko'p muhokama bo'ldi. Hozir biz mana shu konferensiya paytida alohida shu loyihani prezentatsiyasini o'tkazmoqchimiz. Bitga moliyaviy resurslarga ega bo'lgan katta davlatlar bor. Katta bo'lmasa ham, lekin juda katta resurslari bor. Ayniqsa arab davlatlari mana ishtirok etadi. Saudiya vakillari, Emirat vakillari va Kuveyt, Qatar shu davlatlar keyin yirik xalqaro banklar ishtirok etadi. Agar shular qo'llab-quvvatlasa, kecha biz Taliban delegatsiyasi bilan uchrashdik. Ular jon deb mana shu ishni boshlab yuborishga tayyor. O'zbekistonni qo'shgan hissalari Afg'oniston bilan aloqalarni rivojlantirishda, Afg'onistonga yordam berishda bizi mana shu Termizda ikkita markaz tuzildi. Birinchisi bu transport yo'l xalqaro hub, ikkinchisi ta'lim markazi. Kecha biz toliblar bilan gaplashganimizda toliblar juda katta minnatdorlik bildirib, hattoki yetti nafaqat yigitlar, qizlar ham, ayollar ham o'qishyapti. Mana temir yo'lga mutaxassislar tayyorlashyapti, boshqa o'zbek tilini o'rganishyapti va o'ylaymanki, kelajakda bu markazlarda roli juda katta bo'ladi. Qo'shnichiligimiz mana shu Termizda mavqei juda Afg'onistonga yordam berishga qulay. Birinchidan temir yo'l bor, avtomobil yo'li bor, ikkinchidan aloqalarimiz juda yaxshi. Keyin biz kelishib Talibonlar bilan mana shu chegara mintaqalarida xavfsizlik, tinchlik o'rnatishda juda katta birga harakat qilyapmiz. Shuning uchun agar mana shu qo'shni davlatlarni olsangiz, Afg'oniston kim bilan chegarasi bo'lsa, mana shularning orasida eng qulayi O'zbekiston. Buni kecha ular o'zlari ham ta'kidlab aytib, toliblar bizga mana shu hukumati, vaqtincha hukumati nomidan minnatdorlik bildirishdi. Tijoratni rivojlantirish uchun bu sohada ham alohida mana shu markaz hub qurilyapti hozir. Nega deganda biz xalqaro
ham jamiyatni tajribasini o'rganib, talablarga to'liq javob beradigan sifatli markaz qurishga harakat qilyapti. Hozircha asta-sekin ishga tushyapti. Delegatsiyalar keldi. Kelajakda temir yo'lni loyihasini amalga oshirsak, Afg'oniston orqali Janubiy Osiyoga ham chiqamiz. O'zimiz uchun yangi bozor ochamiz. Bu bozorda 2 milliard aholisi bo'ladi.